Assalomu alaykum. Egzak farzandlarini tarbiyalayotgan O'zbek shou biznes vakillari. Yodgori Ziyo Muhammedova umrini yosh tomoshabinlar uchun bag'ishlagan ustoz san'atkor O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Yodgori Ziyo Muhammedovaning 3 farzandi bo'lib, egzak qizlari to'ng'ich hisoblanadi. Fatima va Suhra 1977-yil may oyida 10 daqiqa farqi bilan dunyoga kelgan. Ularning birin-ketin turmushga uzatgan. Zuhraning 3 qizi, Fatimaning esa 2 o'g'il farzandi bor. Fatima va Zuhra bugungi kunda tantana bolalar ashula va raqs ansamblida rahbarlik lavozimida faoliyat yuritadi. Yulduz Hamidova Temir ayol, Tangalik bolalar, Chavandoz, Tutash taqdirlar kabi film va serialda rollar bilan tanilgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Hamidovaning ham egzak qizlari bor. Aktrisa 8 yildan beri Amerikaning Los Angeles shahrida yashab kelmoqda. Okean ortiga ketishga farzandlari Fatima va Zuhra sabab bo'lgan. Taniqli juftlikning egzak o'g'illari O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'aniyeva va aktyor Yigitali Mamajonov 2012-yilning noyabrida turmush qurgan. Juftlik 2014-yil may oyida egzak farzandli bo'lib, ularga Islom va Imron deb ism qo'yishgan. Avaz Oxun. Ommaga shaxsiy hayot haqida kam gapiradigan so'z ustasi Avaz Oxunning egzak qizlari borligini shubhasiz ko'pchilik bilmaydi. Uning rafiqasi 2019-yil mayida Fatima va Zuhrani dunyoga keltirgan. 4 farzandning otasi bo'lgan Avaz Oxun ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida oilaviy suratlarini qo'ymaydi. Diyorbek Bekjonov. Taniqli san'atkorlar Mehra va Aleksandr Bekjonovlarning o'g'li Diyorbek Bekjonov 2019-yil ilk marta otalik baxtiga erishgan. Uning Fatima va Zuhra ismlari qizlari bor. Abdurahmon Mavlonov. Dizayn kulgi jamoasi a'zosi Abdurahmon Mavlonov egzak farzandlari 2017-yil 18-iyun kuni tug'ilgan. Instagram sahifasi orqali qo'shaloq o'g'illi bo'lganini ma'lum qilgan aktyor nafaqat Hasan va Husanni, balki oilaviy suratlarini ham ijtimoiy tarmoqlarda joylamaydi. Ulug'bek Xoliqov. Xonanda Ulug'bek Xoliqovning egzak farzandlari 2021-yil may oyida tug'ilgan. Bir o'g'il va bir qiz egzaklarga qo'shiqchining yaqinlari Maryam va Muhammad Amin deb ism qo'ygan.